Bana 15 ming olsam tekizin ağa birinci nomerli mal. Gandan keyin Mol qaytib qarasam Yesinlar üstüne gelişip beramen ağa. Mal 15 milyon so'm, 2 dish, birni doğan, ikkinchi bo'g'oz. Kelib ustunda yana savdosini tarasida. Bu birinci doğan ikinci boğaz nerse ağa xudo xohlasa. Ikkinchi bo'g'oz. Birinci bağda 28 litre 29 litre süt bergan ağa. Hazır 30-35 litre üstüne pisayetli beramen ağa malını. 23 milyon so'm ağa yesinlar üstüne gelişip beramen ağa. 23 Malam dan 20 milyonluk mal emas ku ağa. qaytiladi xudo xohlasa. Ama az- Birinchi doğuş. Az aytib az aytib qaytib aytaveramiz ağa. Challa sutini pisantli. Malını 25 litre üstüne pisayetli malını ağa. 25 litrani. 25 litre üstüne pisayetli malını ağa. İnan bu alını boyu bəs qara. Qaram, qaram. Challa vaqt o'g'adi endi bu. Malını ağa 14 may günü 9 ay dolub ötdü. Mana, İnan ağa. qaram, qaram. Görsən fazlama ağa yine. Assalomu alaykum aziz obunachilar, chorva ishqibozlari, sizlar bilan Xorazm narx-navo kanali. Bugun sizlarga navbatdagi sutdor ona bola va bo'g'oz variant sig'inlarni ko'rsatib beramiz. Kamida 5-6 litrdan 25-30 litracha sut beradigan mollarni ko'rsatib beramiz. Bugungi manzilimiz Qo'shko'pir Kirobda Sarvar Bekan akamiz. Shu yerdan bir-biridan ajoyib mollarni ko'rsatib beramiz. Birinchi kommentariyada bu lokatsiyasi bo'ladi. Shu lokatsiyani ustuna bosib to'g'ri kelaverasizlar. Xudo xolasa molni chempionlarini olasizlar bugungi videoda. Demak, videoni boshladik. Bek, ishlar yaxshimi? Sog'liqlar, harmon ishlar bilan jonlimisan? Ağa assalomu alaykum ağa, yaxshimisiz? Assalomu alaykum yurtdoshlar. Xudo variant mollar bor bugun. Ana bola, buğaz, 3 variantlı ağa, xudo xolasa qo'ldan kelgancha manfaatli video chiqarib beramiz ağa. Necha litrdan necha litracha suti bor? 30 litradan suti bor mollar bor. 30 litracha. Ravan. Zakon sifatli emas ağa. Nasibasi arz etib chiqarib beramiz, xo'sh aytib. Yosh narsalar, kelajagi bor narsalar. Aha. Birinchi Xudo xolasa. nomerli moldan boshlaymiz xudo xolasa. Tamam. Bu bo'g'ozmi endi bu? Bu 3 ayda olib 4 ay qaram buğaz bu ağa. 3 oy to'lib 4 oya qaragan. İkinci balağa buğaz, birini doğan ağa. İki diş narsa, taza. Yine. Necha suti bor shunda buni hozir? Buni hazır ağa 5-6 litre süt alıp oturibmi? 5-6 litr. Tamam. Yuvoshliqlarini ichi buni. 8-9 gerekmiş. 4-5 sent alaversizlar. Yuvasi Yakka variant. yuvasi bo'g'oz. gamdim zo'r ağa. Lekin ham suti bo'lsin, ham ichi bo'g'oz bo'lsin deganlar xudo xolasa. Endi ağa, soskilarni qarang. Zo'r narsa, yuvosh narsa ina. Kelajagi bor va ko'p odamni puli ana bola etmasligi mumkin. Ina zakuni narsa xudo xolasa. Yakka variant. Yosh Variant narsa. kelasan, olib ichib o'tiraverasizlar xudo Ava. xolasa. Necha so'mdan kelishtirib berasan? Buni ağa kaçırıp oturmayman. O 4 milyon qayt, 5 milyon qayt qo'ymayman. 18 milyon so'm aytaman ağa. Aytilishi 18 18 milyon so'm. İki diş narsa toza mal. Necha so'm qaytib berasan? Bundan ana bir emas 2 milyon so'm qaytib beraman. 16 milyon so'm gesizlar üstüne 15 ta arzon aytaylik, 2 million nima bo'ladimi? Ha 15 ta arzon hech ber tura yo'q. Ha, sen ber shuni arzon aytib Hozir beraylik. endi mala get turam o'jak ber tutdi 15 milyon so'm deyince. Barına Okey. 15 milyon so'm tekizin ağa birinci nomerli mal. Gandan keyin Mola qaytib qarang. berasan. Yesinlar üstüne gelişip beramen ağa. Mal ne 15 milyon so'm, 2 dish, birni doğan, ikkinchi bo'g'oz. Kelib ustunda yana savdosini aytaverasizlar. Ikkinchi nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi ona bola variantimiz. Nechanchi doğuş bu? Yosh o'xshaydi bu. Buna ağa xudo xolasa ikki dish narsa birinci balası ağa. Xudo Birinchi xolasa. bolasi. Birinci balası. Yana sig'irni bo'ylari o'sadi o'ng, kelajagi bor narsa xudo xolasa. 15 kunlik o'jakina ağa. O'jakina 15 kun bo'lgan. 15 kunlik narsa ağa. O'jakina oyoqlarini uzunligini qaranglar, tufalan, tufalan. Nechala sut bor sig'irda? Buna ağa 8 litr süt olib turibmi? Aha. 7 sene hapsiyatli beraman. 9 7 10 litrdan olib o'tiribman, hapsiyatli. 6 sene hapsiyatli yo'q. Shu 8 dan olib o'tiribman, 7 sene hapsiyatli ağa. Yemini bersalar 8 dan kam olmaydi xudo Ava, xolasa. xudo xolasa. Birinchi doğuş, ikki dish narsa, Yosh narsa, kelajagi bor. Yuvoshliqlarini chiq buni. Yuvasi ham dim ajoyib ağa ina. Soskasini qaranglar, tufalan, tufalan. Ina. Hali bu 3-4 doğamanchanadan Ina. yeyilib bu jonivor. Soskalar ham bo'shqina, 4 soskasi ham Bo'shqina, butun. aynan. Yeb ichar kasal sog'inib. Sutlar ham zakonning quyuq narsa, ha, sutlar ham ina. Aya. Zo'r vach. Qirashqini aytib yuvib dorab boqaversalar ajoyib narsa, yil bola beradi ağa. Yemni bersangiz Xudo sutni xolasa. ko'paytirib Sut ham beradi, xudo xolasa. nasib etsa ağa. Birinchi bolasini 7 litr sut ham oz emas, 7-8 litr sut ham ağa. Necha so'mdan kelishtirib berasan? Buni yine 5 milyon so'm aytaman ağa. Aytilishi 25 milyon so'm, ana bola variant, birinchi doğuş. Necha so'm qaytib berasan? Bundan 1 milyon so'm qaytib beraman ağa. Kam 1 million. Bir emas 2 milyon so'm, 23 milyon so'm. 20 million atish. 23 milyon so'm ağa, gesirlar üstüne gelişip beraman ağa. 23 Malam dan 20 milyonluk mal emas ku ağa. qaytiladi xudo xolasa. Ama az- Birinchi doğuş. Az aytib, az aytib qaytib aytaveramiz ağa. Birinchi doğuş bo'ylari bir 35 chiqadi xudo xolasa. Kelib ko'rib ustunda yana savdosini aytaverasizlar. O'sadi 10 narsa birinchi doğuşda 8 litr suti bor, 7 sini pisantli. Yana bo'ylari jonivor. Ina, Halon yuvosh. yandan borib saqaverasizlar. Yuvosh narsalar ağa. Tufalan, tufalan. Durishini qaranglar jonivorni chiroyli narsa. Kelib savdosini ustunda aytib olaverasizlar. Xo'sh, aziz obunachilar, 3-nomerli molimiz xudo xolasa sementala gibrid variantlardan misli mol emas. Nechanchi tug'ish bu? Bu birinchi bolasi bilan og'a. Birinchi bolasi. Ikkinchi narsa Birinchi bolasida yine bo'ylari jonivorni. O'sadi 10 narsa. Uchinchi tug'ishga boramancha xudo xohlasa полный 15 litr. Chiroyini qarang molni og'a, chiroyini. Chiroyli narsa, аккуратный narsa og'a. Sifatini qarang, Mol dog'om xush o'zini yo'qotmagan jonivor. Chiroyli og'a. Necha sut bor Oq bunda? Molda og'a 7 litr sut bor. 7 litr suti bor. Bolasi unozimmi, ikkizmi? Bolasi unozin og'a. Unozim. Yuvoshiqlari nechi kunda? Yuvasi ham dim zo'r og'a. Ena sog'liqlar. O'jakina bir hafta bo'ldimi? O'zakina 3 kun o'tdi, og'a. 4-kuni bugun ina. Tupalam. Ina. Sutlar ham zo'r og'a. Bo'yna Quyuq narsa, qarang, yuvosh narsa. Chiroyli narsa ekanligi. Kelib ko'rib sog'ib olaveradilar og'a. Chiroyli narsa. Narsa. Kasal sog'ina pisentli. Ava. Gelib ko'rib, sog'ib ko'rib olaverasizlar xudo xohlasa. Necha so'mdan kelishtirib berasan? Bu 27 million so'm aytaman og'a bahasini. Aytilishi 27 million so'm gibrid variant o'rtoqlar. Birinchi tug'ish yana. O'zi ekan og'a. Necha so'm qaytib beramiz buni? Bundan 1 million so'm qaytib beraman og'a, 26 million so'm. Yo'q, 26 dema, 25 desang ham qimmat tushib beradi. Boring 25 million so'm og'a. Yo'q. 23 million so'm qolgan savdosi Mana ustida. qarang, 24 million so'm men tushiratim mana. 24 dan kelishiladi. Kelishib beraman gelsin ustida. Yo'q. 24 million so'm birinchi tug'ish narsamiz, ikkinchi yo uchinchimi? Hali ham mana aytganim yo'q og'a bahasi. 24 million 7-8 so'm litr birinchi suti bor. tug'ish vach. Yana ustida savdosini aytasizlar, xudo Chiroyli xohlasa vach. kelajagi bor o'sadi vach. Ina. Yine. Sifatini qarang, yine shoxlari. Gelib ko'rib ustida yana savdosini aytaverasizlar. 24 milliondan kelishiladi xudo xohlasa. Navbatdagi ona bola variantimiz xudo xohlasa. Bu 4-mi endi nasib etsa? Avang nasib etsa. 4 nomerli molimiz. Bu birinchi tug'ishmi? Birinchi tug'ish ikki dish Birinchi narsa. tug'ish. Yine shoxlari o'rtoqlar. Yosh O'zaki. narsalar. O'zakini necha vaqt bormi? O'zakina 50 kun bo'ldi xudo xohlasa. Tufalam. Irilikini qaranglar, Yine sutdan do'yib ham burgan narsa. Zotdan og'a, ina, Zot. zot. Men narsa emas, ina, zot va og'a. O'zlari ko'rib baho beraversizlar og'a. Uch narsani Yine. sig'ratsangiz aynasindan ham iri bo'ladi. xudo O'zaga qarang, xohlasa. irilikina. Ina o'zagi. Necha sut berib turibdi bu endi? Molda og'a 7 litr sut bor. 7 litr. Birinchi 7 litr sut tug'ishda bor. Ava. 7 litrdan pisantdi xudo xohlasa. Yana sig'irimiz bo'ylari 1.35 chiqadi eng kaminda. İçam qo'yilgan og'a xudo xohlasa. Olgan odamni xudo xohlasa ichish ketgan bo'lsa baxti. Uch o'rayatli narsa nasib etsa og'a. O'zakka qaranglar. O'zakning arkasına qarang og'a, yana o'zakning arkasi. Yana sig'irasizlar dim zo'r bo'ladi og'a, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Zot narsadan chiqqan. 40 millionlik narsa bo'ladi og'a, xudo xohlasa. Yana sen kichkina mol emas o'rtoqlar. Narsa ham ajoyib narsa, Buni qop-qora sog'ilishdan ham ko'rsatib ber yuvosliqlarni. Yana. Bas. Tufalam. Birinchi tug'ish, kelajagi bor narsa o'rtoqlar. Olmoqli og'a yana. 400 kesa butunligi, yeb ichar kasal sog'larni pisantli xudo xohlasa. Sanatli og'a, pripkalar urilgan hamma narsasi. Har sog'imini 3-4 litrdan olaverasizlar. Icham Bo'ldi. qo'yilgan narsa. Ya. Sutlar ham quyuq narsa og'a yana. Yana. Tufalam. Sutlar ham quyuq. Enesi rossiyskiy gibrid variant, balasi semental narsa. Semental narsa o'jak og'a yana. Yana semental o'jak. Necha so'mdan kelishtirib berasan endi buni? Mana bahasini qachirib o'tiribman, 28 million so'm aytaman. 30 32 kerakmi og'a? Yana. Necha so'm qaytamiz? Bunga tak yana 1 million so'm qaytib beraman og'a. Yo'q, ay 1 million dema, ko'proq kelishtirib Men beraman. 32 million deb ham 4 million qaytsam bo'lar edi og'a, u narsa kerakmidi? 32lik narsa emas-ku bu, qaytib Bo'ldi beraman. og'a, mana qarang ana 27 million so'm bo'ldi-ku. Gelsizlar ustida ko'rsalar kelishib beraman. Yo'q, ay 1 million hech narsa bo'lmaydi, bunga ko'proq 25 ta arz aytib beradi buni. Ben 26 million so'm gelsin ustida kelishib beraman. 2 million so'm tagizdan qaytib beraman. Kelishiladi, lekin 26 bo'lmaydi. Kelib ustida savdosini aytasizlar, qaytib beriladi xudo xohlasa. O'jagina qarang og'a, yana o'jaki. Birinchi tug'ish narsa. Yana o'jaki, yana enasi, Sifatli yurt kesadigan bana. Yurt. Ana. Yeb ichari kasal sog'ina pisantli o'sanovach. Gelib ko'rib ustida yana savdosini aytaverasiz. Yosh narsa ana. Birinchi tug'ish. Yurt. Yana jonivor. Qop-qora sigir. Ikki dish narsa o'rtoqlar. Birinchi tug'ish, dishlar ham ochiq ko'rsatdikina. Ikki dish ham Mollarni masalan ikki dish. hammasini ko'rib, doktorlarimiz bo'lsa doktorlarimizga tekshirtirib olaverasiz. Tekshirtirib olaversizlar, 100% 100% pisantli mollar. Ina. Yana jonivor. Sutlari quyuq bo'lgandan keyin o'jak yemindan bo'ladi og'a ina. Ya. Ina 60-70 million sig'irlan bolasi deyin o'jakina qarang. Sifatli tug'ganda, suti quyuq yaxshi narsa. Kelib ustunda yana savdosini aytib olaverasizlar. Navbatdagi ona bola variantimiz tufalam. O'jakni qaranglar, hozirgacha ham bitta enasi bilan dangalagan yana. Tufalam. Nechanchi bolasi bu? Buni ikkinchi bolasi og'a. Ikkinchi bolasi. Doktorni kelib tekshirtiramlar. Nosa O'jak kelib ham- tekshirtirsalar tekshirtirib olaversizlar og'a. Nechalik? Ichi 2 oyda o'tgan bo'g'oz og'a. 2 oydan o'tgan bo'g'oz. 3 oy qarang. Endi 100 kun bo'lsa to'liqini og'a tekshirtiraveradilar og'a 100 kundan keyin. Evet. To'liqini. Voy, nesi doğamancha xudo xolasa bolasini ham mol qo'ygan bo'lasizlar. Ava, xudo xolasa. Necha sut bor hozir bunda? Moldaga 7 6 7 litr sut berib turibdi. 6-7 litr. Ikkinchi bolasi hali, icham qo'yilgan 3 variantli narsa. Yuvashliqlari chiqmi? Yuvashliqlar ham dim zo'r ag'a. Ko'rsatib ber mana. Yana bu jakin ham sug'uratasizlar xudo xolasa. O'jakingni. Bu jakini boshlarib ham bo'lmaydi buni. Tufalam, tufalam. Yana. Durishini qaranglar. Tut bo'ynundan. Mana qarang ag'a. Ina, Yana. ina ag'a. Tufalam, tufalam. Ko'rsam fazlama ag'a ina. Ina, Yana jon mana qarang. Molimiz hali ikkinchi Yuvar doğuş. bolasi, yuvar. Xudo xolasa. Uchinchiya bo'g'oz. Tamam. Yana sig'irni sifatlari. Uch O'jakini variantli qarang narsa. ag'a. Ina o'jaki. Tufalam. Necha so'mdan kelishtirib berasan ondan? Buni 30 million so'm aytaman ag'a. Aytilishi. Necha so'm Aytilishi. qaytamiz? 1 million so'm qaytib beraman. Kam, 1 million Bir emas, ko'proq 2 million so'm kelishtirib qaytib beraman. Yo'q, 5 ni qaytasan. Ag'a, 5 million qaytsang ham hali u Doğru, oz lekin pul olmaydi u. mana qarang, ichab ketib olaversinlar. Icham bo'g'oz narsa. O'jakini qarang, o'jakini ham mola keladi ag'a. Mala yomon Yaxshi turadi, qaytib kuchib beraman, u turadi. 1 million 2 million 5 ni takiz qayt. 2 million so'm qaytib beraman Yo'q, tagiga. 2 million 3 million qaytsang ham kam. 28 5 million million so'm. takiz qayt. Oxir ag'a, 25 mol ketib million olaversinlar. 28 million so'm kelsinlar, ustuna kelishib Yo'q, beraman. bo'lmaydi u ko'ring. Bor 27 million so'm kelishib beraman. Bundan ham qaytasanmi? Bolasini 13 million so'm haq qilamaysan, qilib bersinlar ag'a. Endi yana 27 milliondan kelishiladi. Anasi 2 oylik dedingmi xudo 2 oydan o'tgan ag'a, 3 oyga qarab o'tgan bo'g'oz narsa. 3 variantli mol. Tamam. Gelib üstünde yine sodasini. O'jakini qarang, o'jakini. O'jagi ham bu yoqda ag'a. Suti quyuq narsa. Suti quyuq bo'lgandan keyin o'jagi mindim bo'ladi ag'a yana. Yine anasi bilan denga ham o'jak ham. Zo'r Gelib narsa üstünde ag'a. yine sodasini aytaverasizlar xudo xolasa. Foydalanuvchilar ham zo'r. Misol uchun ertaga bir kun boqqandan keyin buni o'zini guzakda mola qo'ysa, ajoyib sig'ir bo'ladi o'zi. Enasi xohlasa. doğib beradi yana ag'a. 3 oylara bolasam mola keladi buni. Nasib Xudo etsa. xolasa. Gelasizlar O'jak sodasi ag'a. üstünde 27 Yine ayak qo'li uzun kelishiladi. o'jak yine. Ham turgan o'jak hali. 5. nomerli molimiz. Xo'sh aziz obunachilar, 6 nomerli molimiz xudo xolasa navbatdagi molimiz bo'g'oz variantlardan rossiyskiy poroda sig'irlardan gibrid. Mollar Shveta kasana qarang. gibridi. Gibrid narsa mol ag'a. Yog'indisini qaranglar bu jonivorni. Ondan ziyod beradi bu doğandan keyin. Mol 15 yil suti bor doğandan keyin. Doğsa. Nechanchi bolasi bu? Moldaga 3 bolasi ichinde. 3 bolasi. Yetib tutmaydi bu 9 oy bormi? 7 tutdi bak xudo xolasa. Hafta 10 kuna doğadi. 10 ga 15 kun uzoq. Uzoq 2 hafta. Avan. Yurilikini qaranglar jonivorni. Tufalar. Yer narsa tart. Rossiyskiy shveta gibrid variant. Necha so'mdan kelishtirib berasan buni? Buna kaçırıp oturmayayım ağa. 32 milyon so'm aytaman buna. Yo'q, 30 desang ham qimmat-ku kelishtirib. Bana 31 Ana bola million so'm. beradi, 30 million. Ana bola beradi lekin ana bola bo'lgandan kirib mol ku baqa. Qaytib berma. Mol bilan 30 dan molni farqi ham bor, bo'lmaydi, ag'a. yo'q. Tushamiz buni. Kobuk ham oddiy kobuk ham 160 million ham bor, 80 million ham bor. Farqi bor ku ağa. Qaytib berma. Baring 30 million so'm. Yo'q, bo'lmaydi u baholaring kelishtirib. Ağa kelishtirib. molni mola qarang. Mola qarang jonivor. ağa. Mola qarang. Ina. 27 million so'm yangi molni bahasi. Kelib ustunda savdo sanati Mola qarang bo'laveradi. 29 million so'm. Yo'q, bo'lmaydi u baholar. Bo'lmaydi, qayt, qayt. Mola qarang, mola kichkina emas. O'kchasi bo'lsamiz, aloqada 30 desang ham, o'kcha davomi unajun davomi Bo'ldi, xudo mana biladi. tartishib o'tirmaymiz. Boring, sizniki ham emas, meniki ham emas. 28 million so'm gaslar ustida kelishib beraman. Doğandan keyin 28 dan kelishib. 35 million yoki o'zim olib bilaman molni ağa. Tufalam, tufalam. Mollar kasana qarang, haftalarda bir yillik qarang molni. Kichkina Yiri mol emas narsa. bu ağa. Gelib ko'rib ustunda yana savdosini aytaverasizlar. Mol Molni chiroyini zo'rini qarang. olasizlar. Tufalam, tufalam. Durishini qarang. Nechanchi O'kizning boladan narsa ag'a. ikkinchimi? İkinci bolasi buni qisirni İkkinchi o'zi bolasi, 26-27 million so'm qisir hisoblansa. Buni ichi bo'g'oz narsa. Doğadan demin ağa. Gelib ko'rib ustunda yana savdosini aytasizlar. Yine 28 narsa. milliondan kelishiladi xudo Yine. xohlasa. Yine bach. Navbatdagi molimiz 7 nomerli molimiz bo'g'oz variantlardan xudo xohlasa, bom gibrid variant. Nechanchi doğush? Buni ikkinchi bolasi ağa. Ikkinchi bolasi. Bom yetilib turibdi axir, ha? Yine ağa. Yeliver turibdi jonivor. Shuncha yillantada bor ağa. Shuncha birinchi bolada 10 litr sut bergan bu. Birinchi bolada? Birinchi bolada 10 litr sut bergan. Molni xaltasini qarang. Shunda 10dan ziyodini Zazorni qarang. Voy nima qarang. Sho'ldirayapti. Uzoq 10 kuna doğadi. Uzoq 10 Nasib kun etsa. Yetil turibdi ağa. Aynan. Sira yurib. İkinci bala birini doğan, ikinciyə boğaz xudo xohlasa. Yine şaxları görüb tursalar, yaş narsa. Necha so'mdan kelishdi? Yaldırama narsa o'tiyini tashlagan hamma o'zini ağa. Puli necha so'm? 30 million so'm pul ağa. Aytilishi 30. 30 so'm puli aytilishi. Necha so'm qaytib berasan? Bundan 1 million so'm qaytib beraman ag'a. 1 2 3 deb meyda Bir emas 2 million so'm, 28 million so'm. Yo'q, ay gelishtirma Ben 3 million so'm, 27 million so'm. Gelsinlar molni ko'rsinlar ustidan kelishib beraman. 27 Molni sifatini milliondan qarang. Gelishiladi. Ikkinchi bolasi hali 10 Mol litrdan sifatini ziyod qarang. Sut beradi 10 narsa. Uzoq 10 kundan doğadi xudo xolasa. Yurtga. 7-nomerli molimiz. Yeb ichari kasal sog'i doğgandan keyin ham sog'dirishini pisandli xudo xolasa. Sifatini qarang jonivorni. Yoldirama narsa. Mana xaltasini qarang. Gelib üstünde yine savdosini aytasizlar. 27 milliondan gelishiladi. Navbatdagi molimiz 8-mingni bu xudo xolasa 8-nomerli molimiz Estona gibrid. Eston parasi. Aynen. Molni xaltasidan sho'ldirab yotishgan. Tufalam, tufalam. Nechanchi bolasi bu içinde? Molni ikkinchi bolasi. Bon Ikkinchi birinchi bolada bolasi. 10 litr o'lan ziyod bergan ag'a. Ondan Xudo ziyodini pisandli xudo xolasa. Sanatli 100% ag'a. Bu yoshligini ish kallasidan ham bilasizlar. 2 dish, 4 dishmi shunda bu ikkinchi 4 bola dish bo'lsa? narsa bu. 4 dish narsa. Ochgan og'zini. Yana dishini ham ochib ko'rsatib o'tib ketamiz xudo xolasa. 4 dish. 4 dish narsa ag'a, yosh narsa, kelajak bog'ich. Inang mola qarang, ma qarang. Doğgandan keyin 10 litrdan ziyod sutini pisandli. Sanatli ag'a, ma qarang. Xaltasidan sho'ldirab yotdi ina. Ina ag'a. Ina. Tufalam, tufalam. Ina. Bu endi necha loha doğadi xudo xolasa? Buni xudo xolasa 10 ga 15 kun zaqa nasib etsa, doğib chiqadi xudo xolasa. 15 kun. Ichi nasib etsa semental poroda qo'yilgan, semental bilan lemiz yurgan pirmaxon narsasi ag'a. Tufalam. Ip toza bo'langan narsa ag'a. Necha so'mdan kelishtirib berasiz? Pulni 30 million so'm aytaman, 35 36 kerakmidi ag'a? 30 ham kerakmidi? Bor 29 million so'm ag'a. Qimmat 28 million so'm. Geliştir. Geliştirem üstünde ağa. 28 milyon so'm gelsinlar ko'rsinlar üstünde gelişip beraman ağa. 28 milliondan gelishiladi. Savdosi ustunda. Mola qarang ağa, doğgandagi 30 darani keldi mol ağa. 35 32 millionlik mol. 10 litrdan ziyodini sutini pisandli uzaq 2 haftaga doğadi. Yetib turgan narsa. Aynen. Mollar Gelib sifatli ko'rib- va hammasi. Ustunda yana savdosini aytaverasizlar. Eston paroda. Ina ağa. Xo'sh, aziz obunachilar, 9-nomerli molimiz. Tufalam, tufalam. Molni bo'yina qaranglar. 1,5 metr chiqadi polni. Kam. Ina mol ağa. Ichanda o'g'an bu. Ha? Ichanda o'g'an. Ikkinchi doğgan ağa. Ikkini doğgan, uchinchisi xudo xolasa. Birinchi bolada egizak doğgan, ikki dona bola doğgan. Tufalam. Nechalli sutini pisandli? Molni 25 litr sutini pisandli molni ağa. 25 litrina. 25 litr sutini pisandli molni ağa. Aynen. Ina molni bo'yi bas qarang. Tufalam, tufalam. Nechalli vaqt o'g'adi endi bu? Molni ağa 14 may kuni 9 oy to'lib o'tdi. 14 may kuni. Ovan. Keyingi oyni shunda boshlanadi o'g'anmi? Xudo xohlasa, Keyingi oyni Ma qarang jonivor. Yana qo'zg'ab boshladi. Ina jonivorni yuvoshiga qarang. Ma qarang ağa. Tufalam, tufalam. Ina. Molni 25 litr sutini pisandli beraman ağa. Necha so'mdan kelishtirib berasan buni? Molni pulini 45 million so'm aytaman. Yo'q, ey, kelishtirib ayt buni. Al 45 million so'm hali ham aytganim yo'q, molga qarang. 25 litr sutini Necha pisandli. so'm qaytasan? Ha? Necha so'm qaytasan? Bir emas 2 million so'm qaytaman, 43 million so'm. Gelsin molni ko'rish ustida kelishib beraman. 43 milliondan Mollar kelishiladi. bo'yna qarang. Savdosi ustunda doğgandan keyin 25 litr sutini pisandli. Pisandli va jaga 100%. Xudo xohlasa buni ham egizak deb o'tiribmiz ha, qandan qarang ikkidan ham chiqqan ina. Yana janob. Molni bo'yi bas qarang ina. Ina molni bo'yi. Tufalam, tufalam. 9-nomerli molimiz doğgandan keyin 25 litr sutini pisandli. 3-bolasi ichida. Ma qarang ina, jonivor ey. Falan yandan Yuvosh narsa, dim. boshlayverasizlar xudo xolasa. Tufalam, tufalam. Eston parodadan bag'ayna ishni bo'ladi Eston parodalar 25 litr sut beradi da. Sut mentala qo'yilgan men juda narsa qo'yib bo'lmaydi bunaqa. Yeb ichari kasal sog'i hamma narsasini doğgandan keyin ham pisandli xudo xolasa. Sanatli mol ag'a. Yemasa ichmasa unda turmaydi. Ana. Xo'sh, aziz obunachilar, 10-nomerli molimiz чистый российский порода, birinchi sort narsa. Bo'ylari Narsa. 150 dan ziyod, 160 chiqib boradi. Nechanda o'g'an bu? Bu birinchi o'g'a, ikkinchi bo'g'oz narsa xudo xolasa. Ikkinchi bo'g'oz. Birinchi bolada 28 litr, 29 litr sut bergan ag'a. Hozir Baram, 30 baram. 35 litr sutini pisandli beraman ag'a molni. Necha vaqt o'g'adi? Necha oylik bu? Mol 9 oya to'ldirdi. Keyingi boshi 5-6 larni doğadi. Yana janob. Yana mol. O'g'andan keyin 30 litrni pisandlimi shunda? Pisandli 30 litr narsasini ag'a. Necha so'mdan kelishtirib berasan bu? Buni xudo xolasa ag'a 48 million so'm aytaman. Aytilishi 48 million so'm. O'zakini unajillar xudo xolasa bu gayrada unajillar mert tulaga 20 25 Necha so'm qaytib berasan? Bundan ag'a tekizini 2 million so'm qaytib beraman ag'a. A 5-6ni qayt bundan katta molda katta скидка Bor 3 million so'm qaytib beraman ag'a. Kam. 45 million so'm ag'a. 45 dan kelishilami shunda kelgandan keyin? Kelishaman ag'a. Boring ag'a videoda aytaman 44 million so'm. 44 million so'm ustunda savdosi bo'ladi. Ina mol ag'a. Yana jonivor. Sifatini qarang jonivorlarni. Kaftaga doğadi bu ham xudo Xudo xohlasa. xolasa yuvosh narsa, dim sifatli jina. Gelib ko'rib Sementallar qo'yilgan ag'a. Aytaverasizlar. Doğgandan keyin 30 litr sutini olibsan. Yelinini ko'rsang, ha, ko'psiniki meyda bo'ladi buni. Buniki iri Ikkinchi iri. doğuş narsa. Ko'rdingizmi? Yillar iri iri narsadan. Birinchi sort Rossiya poroda malimiz. Gelib üstündə savdosini aytaverasizlar. 44 milliondan kelishiladi. Xo'sh o'rtoqlar, bir dona xunojin o'jak sotiladi ekan. Bu endi necha oylik endi bu? Bağa 3 ayda 4 ay kadar 3 oydan o'tib 4 oy qaradi. Hamma narsa yeydi axir, ha? O't yem, yeyish hamma o'zini pisandli. Buni necha so'mdan kelishtirib Buna beradi? 8,5 milyon so'm yesizlar üstüne gelişip beraman. Savdosi ustunda 3,5-4 oylik narsa, yeb ichari, hamma narsasini pisandli, ishonchli narsa. Kelib savdosini ustunda aytib olaverasizlar, xudo xolasa. Demak, aziz obunachilar, videoni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.